Ha, kelinlarni sho'ri qurisin. Bir kundan keyin uyimizga 88 ta derdim-ku, lekin undan ham ko'p odam kelyapti. Qo'lim kosa, sochim supurgi bo'lib, hamma joylarni tozalashim kerak. Shu darajada ishim ko'pligidan oyoq qo'lim x bo'lib qaltirab qolyapti desam, umuman ishonmanglar. Xo'jayinim ikkita yaxshi ayol olib kelib berganlar, senga qarashadi deb. Mama, брат, qo'yi tepasida уверен bo'lib, hozir so'yaman deb turibdilar. Qo'y temasi tugagandan keyin hovlilarni ham ko'pirtirib yuvib oldim. Xo'jayinim bo'lsa bu yerda Zabardast, baquvvat. Bo'lib hovlilarni ham, uylarni ham stollarni чётко qilib qo'yib berdilar. Man bo'lsa stollarni yasatishni boshladim. Kechga borib, na makiyajdan, na sochdan asar qoldi. Lampa shisha bo'lib turgan sochim, qiyshayib turgan betim bilan keyingi zalga o'tamiz. Qani, ketdik. Terminator bo'lamanmi, sevginator bo'lamanmi, nima bo'lsam ham tez tez shu ishlarni qilishim kerak deb zallarni yasatib turgan bir paytimda bir burchakda o'tirgan jiyanimga ko'zim tushib qoldi. Kelinlarni ishi shunaqa ko'p bo'larkan deb, chuqur stressga tushib, anti stress bo'ladigan qizimni o'yinchog'ini o'ynab o'tiribdilar. Qani, ketdik, endi sizlar bilan uchinchi zalga chiqamiz. Bu yoni stolini ham чётко qilib yasatdim, qo'llarimni shiqillatib desam, ishonmanglar. До после sini keyingi safar qo'yaman. U bo'ldi, bu bo'ldi, eson omon soat ham 3 bo'ldi. Hozir 2 soatdan keyin uyquga to'yib turgan повар imiz osh damlagani keladi. Soat 6gacha vaqtim bor. Yusam ham, uxlasam ham to'g'ri bo'lmaydigan charchoqdan qiyshayib turgan betimizni faqatgina уход qilib to'g'irlay olamiz. Hozir ko'rib turganinglar Roundlab brendidan mini набор cha bo'ladi. Bu yerda bemalol toner, deysizlar, сыворотка, krem, hamma narsasini topsanglar bo'ladi. Конечно, uchinchi kosmetikani man yemayman, bu yerda sovg'aga olganlarim ham bor. Bu bo'lsa shunaqa kollagenli toner, grammini qaranglar kattaligini. Mana to'rtta go'zallikni bo'lsa opalarimga olganman. Bu yerda tonerlarni eng dahshatlari bor. O'sha gap, puliga arziydigan, grammlari katta, sizlarga anchagina xizmat qiladigan tonerlar. Mana losyonni bo'lsa вообще gap bo'lishi mumkin emas. Hidi ham shunaqangi ko'pirlab turibdi, quruq terilarni yumshatib, zo'r namlab beradi. Mana bu go'zallikni ichida bo'lsa vitamin C ham bor. Yuzinglardagi har xil dog'larni ketkazib, zo'r namlab beradi. Bunisi bo'lsa ajilarni ketkazib, teringlarni tortib, chiroyli qilib qo'yadi. Bu gold maskani bo'lsa bilmagan qizlarni o'zi bo'lmasa kerak, manimcha, mandan ham yaxshi bilasizlar. A bunisi bo'lsa ko'zga. Ko'zinglar ko'p kulib, ko'p yig'laganinglardan ko'zinglarni tagi qorayib, osilib, ajinlar tushayotgan bo'lsa, mana shu narsa sizlar uchun zo'r yechim. Agar sizlarni ham yuzinglarda problemalar bo'lsa yokida makiyaj qilganinglarda просто makiyajinglar chiroyli yotishini xohlasanglar, oddiy уход li qilmoqchi bo'lsanglar, именно shu Amori Uz profiliga murojaat qilishinglarni so'rab qolaman, chunki bularda Koreya kosmetikalari 100% original. Man bo'lsa bir soat uxlab olaman. Keyingi retseptda ko'rishguncha hammaga xayr.